s markazli aylana tenglamasi xk plyus uchning kvadrati plyus irik minus to'rtning kvadrati barobar qirq to'qqiz mana shunday ko'rinishga ega ekan aylana tenglamasi aylana markazi koordinatalari h va k, -k va radiusi nimaga teng avval biz s markazli aylanani tasvirlab olsak mana bu aylananing markazi va aylananing markazining koordinatalari mana bu yerda aytilgani kabi h va k ga teng ekan ya'ni mana bu x koordinatasi, bu y koordinatasi degani va biz endi aylanani hosil qilish uchun mana shu nuqtadan ya'ni aylananing markazidan biror masofada yotgan ya'ni radiusga teng bo'lgan masofada yotgan boshqa bir nuqtani olamiz mana avval biz radiusni ifodalab olamiz mana bu bizda radius bo'lsin bu mana bizda r ga teng endi biz bu nuqtaning koordinatasini x va y deb olamiz bu koordinatasi x va y bo'lgan nuqta va koordinatasi h k bo'lgan nuqtalar orasidagi masofa bu radiusga teng va biz mana bu nuqtani markaz atrofida aylantirsak umumiy holda aylana hosil bo'ladi keling shu aylanani ifodalab olsak chizib olsak mana aylananing markazi tanlab olindi va aylana mana bu nuqtadan o'tar ekan Koordinatasi x y bo'lgan nuqtadan o'tar ekan va bu yerda ikkita nuqta orasidagi masofa radiusni bildiradi mana shu ikki nuqta orasidagi masofani topaylik tenglama tuzamiz va nihoyat aylananing tenglamasiga moslaymiz bu yerda mana bu chiziqni gipotenuza deb hisoblasak to'g'ri burchakli uchburchakning ikkita katetini chizishimiz kerak bo'ladi mana to'g'ri burchakli uchburchakning ikkita kateti radius esa bu yerda gipotenuza bo'lyapti mana bu to'g'ri burchak endi katetlarning uzunliklari bu yerda mos o'lchamli koordinatalarning ayirmasiga teng ya'ni mana bu vertikal katet bu y o'qidagi koordinatalarning ayirmasiga teng bo'ladi ya'ni y minus k ga teng gorizontal katet esa x o'qidagi koordinatalarning ayirmasiga teng ya'ni x minus ga teng x minus ga teng va endi bu yerda pifagor teoremasini yozib olamiz katetlar kvadratlarining yig'indisi gipotenuzaning kvadratiga teng mana shuni yozamiz x minus ning kvadrati plyus igrik minus k ning kvadrati bu radiusning kvadratiga ya'ni r erning kvadratiga teng ekan shu tenglikni qanoatlantiruvchi ya'ni x va y larning o'rniga qo'yilganida to'g'ri keladigan barcha koordinatadagi nuqtalarning jamlanmasi mana shu aylanaga tegishli bo'laveradi endi biz bu yerda mana bu aylana tenglamasini berilgan tenglamaga moslaymiz ya'ni bu yerda e'tibor bering qavslarning ichida minus bo'lishi kerak shunda bizning mana bu aylana tenglamamiz quyidagicha yozilishi mumkin x minus minus uchning kvadrati ya'ni mana bu yerdagi ikkita minus plyus bo'lib ketadi va plyus endi ikkinchi qavsda y minus to'rt biz buni shunchaki y minus to'rt deb yozaveramiz chunki shundoq ham minus turibdi uning kvadrati barobar qirq to'qqiz qirq to'qqiz esa o'z navbatida yettining kvadratiga teng va endi biz ayta olamizki mana bu h k ning koordinatasi qanday ekan mana h va k ka. uning koordinatasi mana bu yerda minus uchga mos kelyapti demak h minus uchga teng ekan mana bu to'rt esa k ga mos kelar ekan demak minus uchu to'rt aylana markazining kordinatasi minus uchu to'rtga teng ekan yetti esa bu yerda radiusga mos tushyapti şey shundan kelib chiqib aytamizki aylananing radiusi yettiga teng ekan